Mana 80-maktab bolalari maktabdan mana shu xonadonda kelib o'qiyapti. Qarangizlar, og'aynilar. Yasha O'zbekiston. Gulla O'zbekistonim mana. O'qiydigan joyi. 80-maktabni bolalari mana. Na свет bor, na narsa bor. Mana shu yerga joy taxlanib, endi mana bugundan boshlab o'qirmish mana. Mana vaziyat. 80-maktab, O'zbekiston, yasha. Gulla O'zbekistonim mana. 80-maktab holati mana. Mana yashanglar, O'zbekistonim. Mana свет ham yo'q, hech balo yo'q. Undan ko'ra o'zi maktab, shu eski maktabimiz yaxshi edi. Yashanglar. Районо mudirlar, baraka topinglar. Mana o'qishni holati, 80-maktab. Mana shu yerda kelib o'qiyapti 80-maktab bolalari.